Do'stlar, Chevrolet Cruze so'ragan obunachilarimizga Wipeshin bombasini ko'rsatuvchi harakat qilamiz. Full tuning qilingan. Mana bu bamperlarni ham ko'rayotgan bo'lsangiz, 2-2 to'rtta Wipeshin tutatoradiganini chiqarishgan. Do'stlar, ko'rayotgan bo'lsangiz, hop do'stlar, o'li bamperlarimiz ham o'sha akulla qanotli qilib qo'yilgan do'stlar, ko'rib turibmiz. 2000 pulga yetmaganlarga variantga beriladi do'stlar. 2008 yilda ishlab chiqarilgan Toyota avtomobilini ko'rsatib o'tamiz. Mashina o'ta deriskli bor-ku, ikki o'z turibdi, ko'rayotgan bo'lsangiz. Вообще га бўлиш мумкин эмас. Вообще тарамиш. 100 км-га 8 литр. Йофра. Худобердаги капотни очиб қўйинг энди. Келишеверамиз. Я келишеверамиз. Бўлди, неч пулни берасиз? 5000 дан беришади. 5000 азам келишеверади. Бобарак. Узилди. Кет. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Sizlar bilan har doimdek Kamina Sons avtolam kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, va nihoyat mana Namangan avtomobil bozoriga yetib keldik. Xudoga shukr do'stlar. So'ralgan avtomashina narxlarini barchasini videosiga ko'chirdik. Ko'plab obunachilarimiz Azbek o'zimiz Namangan mashina bozoridan Jiguli'ning avrot qilinganlaridan bo'lsin deb sotilgan mashina narxlaridan ko'raylik deb. Xudo xohlasa do'stlar, hammasi juda ham chiroyli holatda videorolikka tushirganmiz. Navrat qilingan Jiguli avtomobillarni ertaga sotilgan mashina narxlarini esa endi ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Chunki bugungi qismda do'stlar, o'sha Chevrolet Cruze, Toyota, Nexia bir so'ragan obunachilarimizga mana shu videoroliklarni ko'rsatib o'tamiz. Qolganlari xudo xohlasa kun davomida xudo xohlasa ko'rsatib borishga harakat qilamiz do'stlar. Biroz tovon yo'llig'i uchun videorolikni juda zo'r kayfiyatda bo'lmasa ham qo'ldan kelgancha cho'rishga harakat qildik. Sizlarni mana bu like'ni har doimgidek bizga juda ham ko'tarinki ruhdagi kayfiyatni taqdim etadi do'stlar. Kommentariyada o'z fikrni o'zingizga yozib qoldirishni unutmang do'stlar. Demak, videorolikni boshladik. Xayr salomat bo'ling. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, xabaringiz bor. Anchadan beri kanalimda sofsavdo.com internet magazini reklamasini qo'yib kelaman. Mana hozir o'zingizni ko'rib turibsizlar, rezultat bo'lgan insonlar o'zimni o'rtog'im hamda o'zimni jiyanlarim. Soch soqol o'stirgan vositalardan 4 oy davomida ishlatdim, natijani o'zingizni ko'rib turibsizlar. Bu hech qanday podelka emas, original. Rezultati bunda zo'r bo'ldi, ochig'ini aytganda. Yumurtiradigan dori mahsulotlaridan 2 kurs olib ichdim, 15 kilo vayso oldim. Semirtiradigan, ozdiradigan, press chiqazadigan, vitiligo kasalliklarga davo bo'ladigan mahsulotlarni xarid qilmoqchi bo'lsangiz, 1 soat ichida dastavga qilib yetkazib berishadi. Qani bismillahir rahmonir rahim. Do'stlar, Chevrolet Cruze so'ragan obunachilarimizga o'sha Namangan mashina bozoridan sizlar uchun Wipeshin bombasini ko'rsatuvchi harakat qilamiz, full tuning qilingan. Mana bu bamperlarni ham ko'rayotgan bo'lsangiz, 2-2 to'rtta Wipeshin tutatoradiganini chiqarishgan do'stlar, ko'rayotgan bo'lsangiz, bu bamperlar bilsangiz o'zi bunaqa chiqmaydi. Mashinaning diskalarini ko'rib turgan bo'lsangiz, Wosen diskalar qo'yilgan Shiroki bolon 17-lik do'stlar. Quyinchi avtomobil cho'tki holatda. Oke, kraskasi qanaqa edi buni? Top toza. Do'stlar, quyinchi kraskalari top toza ko'rib turgan bo'lsangiz, Cruze avtomobili Namanganda bitta. Seriyozmi bitta? Mashina narxi do'stlar 9500 dollardan kelishtirib berishaveradi. 2000 puli bor. 2000 yetmay qolsa variant qilib berishaveradi do'stlar. Xo'p, mana shu joylarimizga bamperlar qo'yilgan. Ten Zero bamperlar ekan. O'sha sportvinni qilib tayyorlangan holatda bakoylarimizga ham gap yo'q. Xo'p do'stlar, Chevrolet Cruze avtomobilini 7-chi pozitsiyasi. Avtomat korobka do'stlar, sidinalarimiz Kuchinni ko'rib turganingizdek, zavodskochi xolforuklarimiz, sidinli podyomniklarimiz, elektronika i Cruze o'zini ruli. Avtomat korobka i medal tizimlari ham o'ziniki. Yurgan kilometrlarini ko'ramiz desak, kalti yo'q, start stop avtomobil. Xo'p. Yurg'izib ko'rsak nima deysizlar? Qani, bismillahir rahmonir rahim. Xo'p. Avtomashina do'stlar. Yet, yurmadi bu. Egasini qo'llab yuradi shekilli menimcha. Do'stlar. Yuring endi. Xo'p, mayli, yurmadilar. Do'stlar, egalaridan so'rab qo'yaveramiz. Xo'p. Lyuk bor do'stlar, mana ko'rib turibmiz. Oldini ochamiz. Buni aka yurgani qancha edi? Yurgani 130 000 km yurgan avtomobil. Ochildi shekilli menimcha. Shumoyizasiz hammasi bo'lgan. Assalomu alaykum. Qanday? Yo'q, charchamasdan gap yo'q. Uyaldilar bo'ldi. Olganimi? Sizga gap kechinib. Xo'p. Bilaman? Xo'p do'stlar, o'li bamperlarimiz ham o'sha akulla qanotli qilib qo'yilgan do'stlar, ko'rib turibmiz. O'zi ochiq ekan, bekorga ochilmagan ekan do'stlar. Xo'p. 1.6 ablik motor do'stlar. Bu benzindami aka? Benzindami?
Benzinli yürgen haftan bil, abes tonuzlarımız var, lüks kendisiner. Akkumulatorlar yan yaşı. Yok koyurduk. Maşinaga gap yok, lekitim boru. Hop. 2000 pulu yetmeganlarga variantga berilib o'radi dostlar. Mashinaga gap yo'q-a. Sastanadi. Xo'p. Qon bo'lan qaraganda ingishib o'lib o'tirib olib. Peshayib. Yomon chiqdingiz lekin. Telefon raqamingiz atori yoki? 93lik. 211 1119. Dostlar telefon qilaverasizlar. Kelishaveramiz. Azizlar, Toyota avtomobilidan so'ragan obunachilarimizga Lacetti Cruze shini yondagi 2008-yilda ishlab chiqarilgan Toyota avtomobilini ko'rsatib o'tamiz. Mashina o'ta deriski bor-ku, ikkovi turibdi, ko'rayotgan bo'lsangiz, vobshe gap bo'lishi mumkin emas. O'zi meni odatim shunaqa ko'p maqtavoraman, hurmatli obunachilar bilasizlar, lekin mashinaning normasini maqtasini bo'laverdi. Anaqa GM-larni, GM-larni, GM-larni maqtash kerak yo'q, mana bundaylarni maqtasak bo'laverdi. Xo'p do'stlar, oke kraskasi qanaqa edi buningizni? Bitta mana shu ishigida kraskasi bor. Do'stlar, mana shu ishigida kraskasi bor ekan, qolgan tomonlari top-toza. Xo'p, yumshoq diska baloqlarimiz nechchilik bo'ldi? Xo'p, 17 diska baloq, do'stlar, ko'rib turibmiz. Xo'p, pulini nech bilatdik, oke? Voy, oke, jo'p. Pulini nech bilatdik? 8500 dolar kelishtirib beraveramiz. Gap bo'lishi mumkin emas. 8500 dolar kelishilgan holatda. Xo'p, mana ichki savollarning ko'rinishi do'stlar. Cruise control, climate control, mana shu joyda stikli poydevorliklarimiz elektronika. Xo'p, zavod ko'chi qo'lpoliklarimiz, barimiz, mexanik korobka. И mana uni qarang, multimedia tizimlari ham вообще chotki. Xo'p, yurganini ko'rib qo'yamiz. Kamali. Magnetofoni mi? Yo, o'sha yonadi. 234 ming kilometr yurgan, yondi, yondi. Hamma yo'g'i bor. Konditsioner bilan endi Toyota bo'ladi, bo'lmaydimi, tog'a? Hop, ochib qo'ying endi bu orqasini. Hop, do'stlar, 100 lik metan gazlarimiz bor mana. Zapas baloqlarimiz degandek, choklarimiz hammasi yaxshi. Hop. Yop qo'yverdik. Komfort avtomobil. Komfort. Luklari bor. Rasod qanaqa buni endi? Vobshe qaramish. 100 km-ga 8 litr. Yo'q, fray. Xudoberdagi kapotini ochib qo'ying endi. Ye, ochilmasdi. Ha. Gazi bor, ha? Qancha yuradi gazi bilan? 250 km yuradi. 2 obumlik, 2 tur. Oho. Do'stlar, mana 2 tur obumlik motor, 3-chi pakalini metanimiz, konditsionerimiz. Atlant akkumulyatorlari ham bor ekan. Mashinga zo'r yurar ekan, ha, 250. Xo'p. Vobshe. Metanga 100 litr temir metan 250. Konditsioner yo'q bo'lsangiz 200. Gap bo'lishi mumkin emas. To'g'ri telefon raqami 4-chi 99lik. 511 3220. Do'stlar, telefon qilaveramiz, kelishaveramiz. Pul yetmaganlargacha. Kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Bo'ldi, nechi pulni berasiz? 5000dan berishadi. 5000 yozib turishadi. Bo'lar ekan. Bo'ldi. Uzildi, ketdi. Telefon qilsak obunachilar. Keyin. Bo'lar ekan. Uzilmadi. Hurmatli obunachilar, nechta bir so'ragan obunachilarimizga ko'rsatamiz. 2003-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil. Sastanasiga haqiqatan gap bo'lishi mumkin emas. Avtomashina do'stlar, bir qo'l minilgan, kraskasi umuman yo'q, top-toza. Shunaqasidan so'ragan insonlar bo'lsa, marhamat videorolik davomida ko'rishingiz mumkin. Avtomobilning narxini 6000 dollar aytdingmi, aka? 6000 dollar kelishtirib berilaveradi. Kraskasi yo'q-a, javob. Kraskasi toza do'stlar, bemalol tekshirib olaverasizlar. Mashina o'zi bilinib turibdi. Yevro diska do'stlar, mana ko'rdingiz, yumshoq diska baloqlar o'rnatilgan avtomobilga. Mashina 160 000 km yurgan, lekin pechat. Gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p, kapot kimdan ekan bu? Xo'p. Mana o'sha ordik, oldi, orqasi. Mana mashinaning do'stlar, ichki savollarining ko'rinishi. Mastarobka do'stlar,
Kazitalarga chatashab qo'lgan zavod bu. Polilarini chexollarimiz do'stlar. Mexanik korobka audio sistema metsimlar o'ziniki. Emulator 166 000 km yurgan. Gap yo'q. 166 000 yurgan ekan. Okay, oldik. Tiniq. Mashina nisan mashina. Metanimiz 100 talikmi? 100 talik. Kapron ekan-a? Yo'q, yo'nida olasiz. 2 temir. Zapaska bloklarimiz bor mana do'stlar, choklar ham. Tiniq holatda. Sizkimi bu? Yo'q, ko'rdik. Bo'lori nechta pulga berib olamiz, okay endi? 5800 aytdingiz. 5800 kelishtirib olamiz. Ha, kelishtiramiz. Aha, bo'ldi. Telefon raqami nechta edi? 91. 91 lik. 340 1275. 1275. Telefon qilib olamiz. Yilgi chatrovda kelishamizmi? Kelishamiz, albatta. Bo'ldi, do'stlar. Telefon qilib olasizlar, kelishaverasizlar. Xo'p, do'stlar, Nexia 2 so'ragan obunachilarimizga. O'zimizning aka xoladan ko'rsatib o'tamiz. 2010-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomobili. Kulturimiz oppoq rangda, do'stlar. Okay, kraskasi qanaqa buni? Kapotda pitno. Bitta kapotida pitnosi bor. Qolgan tomonlari toza. Xo'p, bo'ldi, gap yo'q. Pulini nechta platdik endi buni? 5,5 ming o'tib beramiz. 5,5 ming dollar kelishtirib beraveramiz. Xo'p, bo'ldi, gap yo'q, do'stlar. Mana mashinani ko'rib turibmiz. Tumanliklari hammasi bor. Yumshoq diska balon, do'stlar. Mana ko'rib turibmiz. 185 ga 70 14 diska balonli. Va bozorni bilsin. Xo'p, mana ichki salonlarni ko'rinishi, do'stlar. Super salonlar, Leon polilari bo'lgan. Lasetti bar, mexanik korobka, magnitofonlari ham o'ziniki, do'stlar. Ko'rib turibmiz. Tablo tuning terilgan. 238 000 km yurgan. Xo'p. Orqasi oldi, do'stlar. Orqa oynalarimiz tonirovka bo'lgan. Ruxsatnomasi yo'q, ha? Qochishgacha bor. Bo'ldi. Xo'p, yuzlik metallarimiz bor, do'stlar. Mana ko'rib turibmiz. Zapaska bloklarimiz ham hammasi joyida. Choklar kuni holatda. Do'stlar, 2009 4200 dollarga ketdi. Biro 6-5 konditsioner, gidravlikasi bor, 3-chi pokoleniya metallari bor, akkumulyatorlari yaxshi. Yo'q, ko'rdik. Kelishaveramiz, okay. Telefon raqamingiz nechta edi? 91. 91 lik. 178. 178. 20 20. 20 20. Do'stlar, telefon qilaverasizlar, narxdan yana bemalol kelishaverasizlar. Hurmatli obunachilar, Lada Vesta so'ragan obunachilarimizga. Eng oxirgisi o'sha komfortini ko'rsatib o'tamiz. Hozir yili nechta edi, aka buni? 2018-yilda ishlab chiqarilgan stavlar rangdagi Vesta avtomobili, do'stlar, ko'rib turibmiz. Kraskalari qanaqa, aka buni? Hozirda kraskasi. Kraskasi toza. Bir tomchi kraskasi yo'q. Puli nechta pul buni? 10,5 ming deyapti. 10,500 kami bor. Oho, mana bo'lmasa, do'stlar. Chindan odamlarni ko'yini qoldi, aka. Lada Vesta 1. Xo'p. Gentri, yumshoq balonlar qo'yganmizmi gentri? Yumshoq balon qo'yilgan. Xo'p, bo'ldi, gap yo'q. Kapotimiz ochuv shkili. Mana do'stlar, 1.6 avtomatik motor, luks konditsioner, benzinli avtomobil. Benzinli. Akkumulyatorlari hammasi yaxshi, luks bo'yicha, do'stlar. Xo'p, 11 ming kami bor, navrati bor. Mana do'stlar, ichki salonlarni ko'rinishi, elektronika, zavodskoy chexol poliklarimiz bor, klimat kontrol, kurs kontrol, mexanik korobka i mana qan do'stlar, multimedia tizimlari. Yurgani choki buni? 70 ming yurgan. 70 ming km yurgan. Ichi ham zo'r ekan, lekin buni. Xo'p. Benzinli avtomobil, do'stlar. Mana zapaska bloklari ishlamagan. Polnisti shulka. Orqasida 360 gradusli kamerasi bor. Olgan charchama. Ishlatinchi sonlar yaxshimi? Xo'p, 11 ming kami bor. 10,5. Ha, 10,5 ming kami bor. Do'stlar, kelishaveradi. Telefon raqamingiz nechta edi? 90 90 lik. 545. 545. 1177. 1177, do'stlar, telefon qilaverasizlar. Bioda ekstra cross ham bor, do'stlar, mana ko'rsatib o'tamiz. Mana so'raganlarga bunisi bor. Kraskasi bor, pulini kelishtirib bera olaman. 9,5 kami bor. 9,5 kami. Eng luksidan. Omila sotiladi. Bitta olatingiz yaxshi ko'raman. Variant ham qilib beraveradi. Ha, 7,000 bo'lsa kelisha olamiz. Tamom, do'stlar. Hop, ekstra cross avtomobilini, do'stlar, mana bunday bir
Galata rangidagini sizga ko'rsatamiz. Buni qancha atik pulini? 9.5 ming. 9.5 ming kami bor. Bu albatta kelishiladigan joylari ham bor do'stlar. Avtomobil hozir mana pulni istib. Oho, mana Matizni qaranglar. Okey, nech pulga sotildi bu? Okey. Ha, ashima. O'shaga, ha? 5-3 ga sotildi. 5-3 ga? Qizib ketdi. Oo, pul pegana. Mana do'stlar, ichki savollarning ko'rinishi. Ochib qo'ydik. Yili nechi edi bunisini? 17 bu. 2017 qancha yurgan? 77 ming. 77 ming yurgan do'stlar. 1.8 ablyumlik motor, benzinli bu ham, luks konditsioner, ABS, hamma-hammasi bor. Narxidan kelishaveramiz, telefon raqamimizni ichida. 90lik 545 1177. Telefon qilaverasizlar do'stlar, narxidan bemalol yana kelishaverasizlar.